qisqa va uzoq muddatli nomoddiy motivatsiyalarimiz bor. Bu ham moddiydan ko'ra 10 barobar kuchli ta'sir qiladi. Uni ham yozib olinglar. Bitta-bitta o'sha tushuntiramiz. Ya'ni o'sha bu boshida aytganimiz kompaniya missiyasi, istiqboli erishadigan maqsadlari bu aynan 5%lar uchun nomoddiy motivatsiya bo'ladi. Ikkinchi eng katta nomoddiy motivatsiya bu karyerni rost mavjudligi. Ko'pchilik kompaniyalarda nomoddiy motivatsiya uzoq muddatga qo'ymaganligi o'zi karyerani rost bo'lmaydi. Har bir xodim uzoq muddat ishlash uchun bitta pozitsiyada qolib ketish xohlamaydi, hech kim xohlamaydi. Sotuvchiligi keldi, 10 yildan keyin sizda sotuvchi bo'lishni xohlamaydi u. Million pulini oyligini oshirsangiz ham u nimaga qiziqadi keyin? Menga status bo'lsin, menga anu bo'lsin degan narsalarni xohlaydi. O'shaning uchun obyezatelni karyerni rostni joriy qilsangiz, mana bizda oddiy sotuvchi stajyor bo'lib kelsa ham kommersiya direktor bo'lishi mumkin. Daje upravlay da shunaqa boradi, 5 yil, 10 yil ishlasa nima uchirditeldan tashqari shu lavozim nuqtai nazardan isponentli direktor darajasiga ko'tarilishi mumkin. Почему нет? Chunki siz o'shanaqa darajadagi odamlarni ko'chadan olib kelganingizdan ko'ra nima bo'ladi? Yildan yilga o'zingiz sodiq bo'lib o'stirganingiz nima vigida. O'shaning uchun Yaponiyada filosofiya bor, vechni sotrudnik degan sistemani yo'lga qo'ygan. Vechni sotrudnik. Bu hech qayerda yo'q. Yaponiya mana shu narsani joriy qilgan. Ular maksimalni bitta xodim ishga olsa, umrbod cho'tda ishlashni ta'minlash xohlaydi. Nima deydi? Sani tashvishing men qilaman deydi. Senga uy kerakmi, mashina kerakmi, bolang kasal bo'ladimi, o'qish kerak, men tashvishini bo'yimga olaman, sen menga ishlaysan. Sen menga faqat fokusingni shu kompaniya rivojlanishi, kompaniyani o'stirishga nima qilasan? Hayotingni baxshi. A maqsad nima? Xodim ishlashdan. Nima maqsadda ishlaydi? O'sha uyimni yaxshilik deydi, bola chaqam o'qishga olib kiray deydi. Keyin nima qiladi? Shu mashinam bo'lsin deydi. Shuncha ishlaydimi sizda? Endi kompaniya polniyuni bo'yniga olgandagi u nima qiladi? U tashvish bo'ladimi keyin? Yo'q. Butun faqat fokusi sizning ishingizni nima yaxshilashga. Nomoddiy motivatsiyada eng kattalardan biri keyin o'qitish tizimi, bilim berib borish. Nimaga? Bu katta motivatsiya. Bironta xodim kelgandan keyin tupoy bo'lib qolib ketishni xohlamaydi. Hamma borgan sari yildan yilga aqlli bo'lish xohlaydi. O'shaning uchun agar sizning kompaniyangizda bilim berish tizimi bo'lsa, bilim, ya'ni har kvartalda, har haftada, har 10 kunda, har oyda qanaqadir treninglarga olib borish, o'zingiz trening qilish yoki tashqaridan trenerlar olib kelib, tizim joriy qilgan bo'lsangiz, ana shu narsalarni juda katta nima motivatsiya beradi. Yoki bo'lmasa ichki akademiyani tashkil qilgandan keyin haftada bir marta kitob o'qish, birta kitob aniqladi, taqdimot. Kimdir prodaja bo'yicha, kimdir marketing bo'yicha, kimdir yana management bo'yicha kitob o'qish tizimini joriy qilgan bo'lsa, u ham katta nima beradi? Motivatsiya beradi. Chunki hech kim tupoy bo'lib qolib ketishni xohlamaydi. Nima uchun odamlar maktab bitirgandan keyin institutga kiradi, keyin magistratura bo'lishi keladi, o'sha katta hamma aqlli bo'lishga harakat qiladi. Chunki biz aqlli mavjudotmiz. Biz borgan sari aqlimiz o'sib borishga bo'lgan nima bizda ehtiyoj bor. Hammada bor bu ehtiyoj. O'shaning uchun agar shu tizim bo'lsa, bu uzoq muddat nomoddiy motivatsiyaga nima qiladi? Xizmat qiladi. Nomoddiy motivatsiyadan biri oddiy sotuv rejasini borligi. Ko'pchilikda shu ham bo'lmaydi. Plan prodaja. Sotuv rejasi odamga motivatsiya beradi. Shuni bajaring, shuni 80% qildim, 90 qildim, 100% qilsam bunaqa bo'ladi degan nima bo'ladi odamga? Undov ehtiyojini faxriy yorliqlar, oyning eng yoki yilning eng yaxshi xodimi sifatida nima? Gramotalar berishingiz hammani oldida qanaqadir oddiy qog'ozga tushadi sizga. Lekin o'shani hammani oldida tabriklab, bitta sovg'a berib, keyin gramotalar berib keyin o'sha oyning yaxshi xodimlarini sten gazeta qilib osib qo'ysangiz, u nima bo'ladi? Faxr tuyg'usi bo'ladi. O'sha eng yaxshi xodim degan sertifikatlar uyga olib borib, bundoq manaman deb maqtaydi, to'g'rimi? Erini oldida, ayolini oldida, ota-onasini oldida mana shu faxriy yorliqlar ham juda katta motivatsiya beriladi.